Hurmatli studiya, siz boshlanmasdan oldin fikrlarimiz bor edi. Men efekt zaporta ketmaydanmi? Agar ijozingiz bo'lsa. Tushunmadim. Sud jarayoni boshlanmasdan oldin men efekt zaporta ketmaydanmi, muhbirman. Savolim bor edi, iltimosim bor edi. Agar ruxsat bersangiz aytsam. Yo'q, ruxsat yo'q. Sudyaga jinoyat prokuratura talab bo'yicha axborot xizmati vakili savol berish mumkin emas. Sud jarayonida. Yo'q, mumkin emas. Jarayonida mumkin emas. Jarayonda ham mumkin emas. Masalan, jarayondan keyin ham mumkin emas. Yakun bo'lgandan keyin o'zining xulosasini e'lon qiladi, qonuniy kuchga kirgandan so'ng fikr bildirish mumkin. Biz bu bo'yicha emas, o'zimizning faoliyatimiz bo'yicha. Iltimosnoma berishingiz mumkin. Bo'l, xo'p, yozma beramiz. Marhamat, yo'q, yozma, og'zaki bir xil. Ha? Og'zaki iltimosnoma beramiz. Marhamat, gaping unda. Mana shu sud jarayonida biz ana shu qonuniy faoliyatimizni mana shu jarayonni yoritishda qiynalyapmiz, chunki ochiq sud bo'lyapti deyapsiz, lekin kameralarimizni o'zimiz xohlagan joyimizga qo'ya olmaymiz, chunki o'zimiz istagan rakursni ola olmayapmiz. Undan tashqari mana shu bizga bir erkinlik bersangiz, biz o'zimiz xohlagan joyimizga qo'yib bir mana shu to'liqroq yoritishga bir imkon bersangiz, bir xursand bo'lgan bo'lardim. Kim ismingiz, familiyangiz? Fazliddin Mehmonov. Fazlul Mehmonov, sizda iltimosnomangiz bu, iltimosnoma emas, biroq sudga murojaat bo'lyapti. Murojaatingizga tushuntirish beramiz. Sud hayotda maslahatlar hal qiladigan masala bu. O'tgan sud zallarida ham siz ishtirok etdingizmi, yo'qmi? Yo'q. To'g'ridan-to'g'ri efir bo'lyapti. Aybsizlik prezumpsiyasi bor. Inson huquqlari bo'yicha ham, konstitutsiya bo'yicha ham, jinoyat prokuraturasi 23 moddasi talab bo'yicha aybsizlik prezumpsiyasi bor. Hala ayblanuvchi Sattoriy Otabek ayb isbotlangan emas. Talqin qilish, har xil ko'rsatuvlar berish, ayblanuvchi bilan birgalikda jabrlanuvchining manfaatlari bor deyildi. Jabrlanuvchining manfaatiga zid qaror qabul qilinishiga yoki boshqacha ta'sir o'tkazishiga hech kim haqqi yo'q. Birinchidan, birinchi masala bo'yicha, ikkinchi masala bo'yicha bu sud tribunasi, jurnalistlar tribunasi emas yoki bloger tribunasi emas, chiqib siz bizga xalaqit qilasiz. Bu yoqda kameringizni qo'yib, bu yoqda kameringizni olib bizga xalaqit qilasiz. Sud prosesini olib borishga xalaqit qilasiz. Ya'ni mumkin emas. Talab tushunarli bo'ldimi sizga? Ha, tushundik. Tushunarli bo'ldimi talab? Tushundik, tushundik. Yaxshi, mumkinmi? Marhamat, nima qo'shimchalaringiz bor? Hurmatli sud, mana shu Fazliddin Mehmonovda hozirgi iltimosnomasidan kelib chiqib aytmoqchiman. Fazliddin Mehmonov aslida bu ish bo'yicha qo'shimcha guvoh tariqasida so'ralishi mumkin. Umuman sud zalida bu kishini bu yerda bo'lishi mumkin emas, chunki Sherobodga Otabek Sattoriy bilan birga borgan keyingi safarida. O'sha yerda hokim telefon haqida gapirdi deb Otabek Sattoriy aytdi. Bu kishi Fazliddin Mehmonov o'shani birga bo'lgan. Yaxshi, nima fikrdasiz? O'shaning uchun sud zalini tark etishni so'rayman. Iltimosnoma o'qiyapsizmi? Ha, og'zaki iltimosnoma. Yaxshi. Prokuror iltimosnomangizdan fikrlaringiz? Baya çoğuda ediyatlar, polis tergoyla bunlar sabah koyduğum, sabah bir bu oktarı karşısından buluşun, sütmanı sınırlar gelip duruyorum, masatım oldu. Tıkmasından kovak edin. Taraflar fikrini işten tıkmasından karşılığımız yok, hakikatte biz için nuhayette zarur güvah. Bu insan bize bir hikmeti özümüz ama ettik sütmanızdaki kirmesindeki doğrusu da, lakin ne kadar sütmanızdaki hazır. Benimce operatörü kamerasını cöyleştirip çıkıp geç maksatı kirgen bu sıra gerek, bunlar çıkıp duruyorum, ne yapayım? İltimosnoma yuzasidan taraflarning fikrini eshitib, Mamatqulova iltimosnomasi, ya'ni jabrlanuvchining qonuniy vakili advokat Mamatqulova iltimosnomasini qanoatlantiramiz. Guvoh sifatida so'ralishi mumkin bo'lgan Fazliddin Mehmonov sud zalidan chetlash haqida jinoyat protsessual kodeksining 432 moddasi bo'yicha farmoyish beraman. Marhamat, sud zalidan tark eting. Sattoriy Otabek Abdumon Nazoda. Marhamat, davom ettiring. Şokolat yoksa halde bir gün boyunca korsatırlarız. Şokolat çıktı, kısaca şunu etkendim. Ben şunu etkendim. Videolarımdan korkup geldim yok. Hakim bence yüzünü şu man bu hakimde yedi işçiler olduğunu gelip ben şu uyu manşeyle uyu olasam yine şu bitti mi tızık tutuladı, şartlama kılınadı, uyu senge birladı deyken yani, şu narsaya var, uyu da olgan var. Bu akolat şu.
Yaxshi, demak, shabolat to'g'ri portlatishli epizod bo'yicha savollar bo'ladi. Kelishib o'tdimi? Termiz shahar hokimi bilan siz o'rtangizda yoki singlingiz yoki onangiz o'rtasida tuzilganmi? Kelishib o'tdimi? Shu uyimiz ona yarim onamning nomlarida edi. Keyin yarim esa singlimning nomida edi. Shuni kelishib o'tdimi? Birtasi onamning nomlarida, ikkinchisi esa singlimning nomida. Kelishuv bitimi mazmunni aytib bera olasizmi sud hay'atiga? Qanaqa mazmun bo'lib kelishuv bitimi? Kelishuv bitimida shu uyning yarmi mana shu kompensatsiya pulini to'lab beradi, to'lab bergan qolgan qismini hokimiyat to'lab beradi. Kelishuv bitimi kuchda qoldimi yoki taraflar tomonidan bekor qilindimi? Yo'q, kuchda. Kelishuv bitimi kuchda. Kuchda. Bu yerda nima deb yozilgan? Nechi xonada uy, nechinchi qavatdan yozilgan? Kelishuv bitimidan. Kelishuv bitimi. Kelishuv bitimidan narsa yozilgan. Yo'q, bu narsa esimda yo'q. Esizda yo'q. Yo'q, esimda. Qancha pul to'langan o'sha 3 xonada, 2 xonada ko'p qavatli turar joylar uchun? Singlingiz tomonidan, polis tomonidan, siz tomonidan. Biz umuman norozi edik bu ularni narxlagan pullariga. Ular o'zlari uyimizni, shaxsan o'zimizni uyimizni bizga tegishli uyni 234 million narxlagan edi ular. Biz esa ulardan norozi edik. Boshidan norozi edik. Sababi uyni narxlash davrida keyin bizni uyimizga 234 million berayotganiga umuman norozichilik bildirgandimiz. Lekin hokim shu onamizga kelib 3 xonali bilan 2 xonali uy beraman deb aldab, shu 2 xonali uy bilan 1 xonali shu 4-chi qavatdan qilib bergan. Ben Prezident Partalı'ya sizlere aykırı ettim. Prezident Partalı'ya şu masalası boyunca bu martıba çıkarmam. 97. Prezident'in bakımını sos boyunca kararlarıyla asoslanıp iş kılmayan şu talablarımızda kılıp yarışını söyleyemem de proje atmayalım. Yaşı Sattar Yoktubi'ye geldim ama azıcık. Öyle azalarız yani sinin yazmanıyız. Hazır kıldı. Ne çıkanalı ile oluştu? Termiz şahar hakimiyat tamamından kelişu bitimi asosida. Bitta uch xonali, bitta ikki xonali. Uyda narxlar bilan qiziqqansiz, nechi pul to'lashib qanaqa? Yo'q, chunki 97-chi farmon o'sha qarorda yozilgan turibdi, har bir fuqaroga kelishilgan holda 16 kvadratdan uy ajratiladi degan. Biz shu talabimiz shu edi. Bizga uyimizda bo'lgan propiskada turganlar soniga qarab har bir fuqaroga 16 kvadratdan uy, ya'ni 160 kvadrat bo'lishini shu narsani so'raganmiz. Shu narsani o'sha bizning qaror va farmonlarni aytyapsiz, nechinchi sonida o'sha yerda yozilganmi? 16 kvadrat yozilgan bo'lsa-da, qavat yozilgan, 4-chi qavat bu fuqaroga berilishi kerak. Bu fuqaroga 2-chi qavat yoki 1-chi qavat deb. Boshida tuzilgani u uy bermadi, u quruvchi bizga bermadi. Chunki 2 yildan beri haligacha uy tayyor emas. Prezident portaliga biz murojaat qilgan vaqtimizda bizni uyimizni buzilgandan uyni birdaniga berish kerak edi. Bir yil, har birta uyni rejaga asosan bir yil muddati bo'ladi. Sattoriy, sizga boshqa savol beraman. Qavatni ko'rsatilganmi yo'qmi? Qavatni qayerda nima farmondami? Farmonda. Qavatni ko'rsatmagan, bizni roziligimizni olish kerak edi. Siz 4-chi qavatdan uy berilishiga norozi bo'lganmisiz, to'g'rimi? Norozi bo'lganmiz, ha. Hozir kunda ham 4-chi qavatdan olmaymizmi? Yo'q, hozir 2-chi qavatda. 2-chi qavatda. Norozi bo'lib shikoyat arzimizga murojaat qilganmiz prezident portaliga. Nima masalasi bo'yicha? 4-chi qavatdan uy berishmoqchiman, men noroziman degan mazmun bor. Berilgan. Shahar hokimiga yoki bevosita quruvchi Shopulatovga ham aytganmisiz? Shu narsa bo'yicha yo'q. Shahar hokimi yoki Shopulatov o'qin xalqaro uch bilan shu masalada uy masalasida gaplashganmisiz? Shaxsan o'zingiz, onangiz yoki singlingiz bilan o'zingiz gaplashganmisiz? Nima masala bo'yicha? Uy masalasida. Menga uyni hokim shunga borib murojaat qilasan degan, men borib shu masala uyga bu. Quruvchiga borib murojaat qilganman. Qanday? Uyni ko'rsatadi, shu uyni olasan deb menga hokimiyatdan Shavkat aka uy joy bo'limidan nimasi boshqaruvchisi shu borasan shunga murojaat qilsan degan. Shunga borib murojaat qilganman, bo'ldi. Prokuror savollaringiz bormi? Aytmoqchi mazkur ishlarga bor, ha. Marhamat. Hozir 97-son
bizden karar deyatlar. Eğer o doğru talqınını etken olsa, bu yerde 97'den sonra bazı mahkemesinin kararı sorunadı. Bu karar 2019 yıl 16 noyabrda 911 sonra karar kabul qilingandan keyin bazı mahkemesi karar kabul qilingandan keyin 2020 yıl 1 yanvardan kuchini yo'qotgan. 2020 yıl 1 yanvardan. Yani Sattori olayotgan 2020 yılda olayotgan qarindoshlar olayotgan ikkita uy bo'yicha kelishuv bitimi tuzilgan. O'sha kelishuv bitimida siz endi savol bu nima? O'sha kelishuv bitimini tuzishda siz ham ishtirok etgansizmi yo'qmi? Yo'q, men yo'q. Oilangiz bilan nima o'z xohishiga ko'ra qo'l qo'yib berganmi o'sha uylarni olish bo'yicha? Singlingiz. Bu savolingizga javob bermasam bo'ladi-ku, 46-chi nimaga asosan. Mana xohishingiz, qarang, siz nimani quruvchini oldiga borgan vaqtda uy ajratish uchun boryapsiz, o'zingiz boryapsiz, to'g'rimi? Uyni ko'rsatdi, qayerdan quruvchini oldiga borgan? Aynan qaysi quruvchini oldiga borgansiz? Mana keyingisi, familiyasi Shopolatov. Shopolatov to'lqinni oldiga. Hokim yuborgandan keyin bordim. O'sha kelishuv bitimini ko'tarib borgansizmi oldiga? Kelishuv bitimini? Ha. Onangiz va uyni ko'rgan, uyni ko'rguncha kelishuv bitimini bormagan. Uyni ko'rgandan keyin borgansizmi? Endi rasmiylashtirish vaqtida borgan. Sizga Shopolatov aytganmi, siz aytayotgan miqdordagi pul, masalan 234 million so'm sizda kompensatsiya puli turgan ekan. 234 million so'm pul yetmaydi. Yo'q, aytilmagan. Hech narsa deyilmagan. Yo'q. Sizga aytmagan ham, siz ham u yerda uyini kamchiliklarni syomka qilgansizmi? O'sha kamchiliklarini? Ha, uy qurilish ali o'sha Shopolatov qurgan uyni, ko'rsatayotgan uyni kamchiliklarini syomka qilgansizmi? Aynan Shopolatovni uyini kamchiliklarini ko'rsatib, men bu isteza qilgan narsa qilmaganman. Undan keyinchi, o'sha voqeadan keyin, uyni olgandan keyin. Uyni olgandan keyin internet tarmoqlariga deb chiqmaganman. Murojaat qilmagansiz? Kimga murojaat? Murojaat? Yo'q, endi masalan internet sahifasi, siz o'zingiz aytganingiz, internet sahifasiga o'sha video syomkalarni joylashtirgansizmi yo'qmi demoqchiman. Yo'q. Joylashtirmagansiz. Aynan uni uyini joylashtirganim yo'q. Men o'zim internetga chiqqanman. Men doim to'g'ri gapirganman. Internetga chiqib, o'zim mendan qayerdasan, nima qilib yurasan deganda, men o'zim internetga chiqib, men hozir yangi uy olganmiz. Isroil Bo'yovichga katta rahmat deb o'shanda ham aytganman. Bizning balkonimiz salgina kir ekan, kirini tozalab o'tiribman mana aka kafillarini degan o'shanda video bor edi. Bu narsani hozir siz internetdan ham menga hozir aytishingiz ham mumkin, chiqorgansan-ku deb aytishingiz ham mumkin. O'shani oldindan men sizga o'sha narsani aytyapman. Imina Shopolatovni uyi bu. Shopolatovni uyi mana shunaqa rasvoy ekan degan narsa umuman ishlatmagan odam so'zlar. Hozircha savol bor, keyin. Rahmat. Otabek Sattoriy, aytingchi, sizning buzilgan uyingiz kimning nomida bo'lgan? Onamning nomida, singlimning nomida. Onangiz va singlingizning nomida. Hokim bilan kim o'sha kelishuv bitimini tuzgan? Onangiz va singlingiz, to'g'rimi? To'g'ri. Unda nima uchun siz kelishuv bitimi siz bilan tuzilmagan bo'lsa, nima uchun siz Shopolatovdan olingan uylarni onangiz va singlingizning nomiga rasmiylashtirmasdan o'zingizning nomingizga ikkitasini ham rasmiylashtirdingiz? Bu savolingizga javob bermasam ham bo'ladi. Mayli, ixtiyoringiz. Siz hozir mana shu uylarning narxi nech pulligini bilar edingizmi? Shu vaqt rasmiylashtirayotganingizda. Menga bu uylarning narxi qiziq bo'lmagan, sababi bizning talabimiz 16 kvadrat ma'murda fuqaroga ajratish kerak, buni biz prezident portalida so'rayapmiz. Siz o'shanda shartnomaga o'zingiz o'qib ko'rib imzo qo'ydingizmi notariusda? Shartnomaga men. Shartnomaga qo'l qo'yilgan, ha. Nima qo'l qo'ygansiz? O'sha yerda uyning narxi ko'rsatilganda shuni o'qiganmisiz, ko'rganmisiz? Yo'q, o'qiganim yo'q. Ko'rmagansiz. Keyin hozir siz har bir kishiga deyapsiz 16 kvadrat metr deyapsiz. Bu qaysi qonunda ko'rsatilgan har bir kishiga buzilgan uy uchun 16 kvadrat metr bersin? Vazirlik, vazirlar mahkamasining qarorini o'qisang shu yerda. O'sha yerda 16 kvadrat metrdan har bir kishiga berilsin degan joyi yo'q. Undan keyin oilada nechta nikoh bo'lsa, ZAGS nikohiga qarab beriladi degan joyi bor edi. To'g'rimi? Bu narsaga men javob bermasam bo'ladi. Yaxshi bo'ldi. Bo'ldi, boshqa savol. Marhamat, savol.
Mana shu onangizning nomida bo'lgan uy nechta xonaligiz buzilgan uy? Diyalani ochib ko'rsangiz, hammasi yozilgan turibdi. Ha. Shu narxiga biz norozi bo'ldik deyapsiz-da, 234 million men tushunishim bo'yicha temizda hukumat tomonidan davlat ehtiyojiga olib qo'yilgan uylarga to'langan eng yaxshi pullardan biri hisoblanadi. Shu puldan norozi bo'lsangiz, kelishuv bitimini bekor qilish yoki haqqi emas deb topish to'g'risida fuqarolik tartibida murojaat qildingizmi? Bu savolingizga javob bermayman. Nimaga javob bermayman? Aytayapsiz, men norozi edim, uyni puliga deyapsiz. Norozi bo'lsangiz, sizga kim huquq beradi? To'g'ridan-to'g'ri. To'g'ridan-to'g'ri hokimga borib, qonunchiga borib, ro'yxatga kirish kerak. Qonunni himoya qiladigan, qonunni hurmat qiladigan odam sudga bormaydimi birinchi? Man noto'g'ri kelishuv bo'ldi. Kelishuv bitimini agar oladigan bo'lsak, kelishuv bitimi o'shada yaqqol ko'rsatilgan turibdi. Kelishish kerak. Yaqqol, ha, narxib kelishilyapti. Narx bo'yicha uyni buzilganda sizga davlat to'lab beradigan narx belgilanayapti. Siz norozi bo'lsangiz, kelishuv bitimini tushunmasangiz, o'shada yozilgan, kelishilgan bo'lsa, o'sha narsa bo'ladi. Bizni bo'ldi, yolg'on gapdan aldashdilar. Demak, 234 million deb aytilgan. Aldanib qoldingiz. Uyimiz 234 milliondan qimmat turardi. Shahar markazida turardi bizning. Shuni so'rayapman. Shu 234 dan qimmat bo'lsa, bizni xohishimizga bermagan borib uyni narxlashtirib olishingiz. Bizni zo'rlab mana shunga borasan, mana shu yerga borib narxlaydi deb aytilgan. Ya mayli, shu narxlaganimni ustidan ham. Bu hokimiyat ishimi sudga. Siz hokimiyatda agar ishini bilsangiz, o'ylab sizmos bo'yicha bilganingizni aytyapman. Norozilarni odamlar sudga murojaat qilib, sudga murojaat qilib, savolga javob bermayman. Savolga ko'man javob bermayman. Mayli, yo'q savolingiz. Sizda savol bormi? Marhamat, ruxsat bersangiz. Shu epizod bo'yicha savol bersangiz. Epizod bo'yicha beramiz, barasiz. Ushbu uy buzilgan uy evaziga olish maqsadida bordingizmi yoki siz internet orqali sanat mana shunaqa sirlaringni ochaman, uy bermasang bo'lmaydi deb bordingizmi? Nima maqsadda bordingiz? Hokim meni o'zi chaqirdi. O'zi yubordi, to'g'rimi? O'zi chaqirdi. Mana shartnomaning sharti bo'yicha, ya'ni bu yerda uy-joy oldi sotish shartnomasi notarial tasdiqlangan ekan. Xo'sh. Bu yerda aytyapti mana. Üçüncü bandı da etkildi. Biz tamamımızdan aldı sattı kırılırken xonadan Özbekistan Respublikası Fuqarolik Kodeksi 356. maddesi birinci bandiga esasen 48 milyon somni teşkil kıladı. Şu somga satıp aldım, deyipti. Şartlama boyunca 48 milyon som turuşunu bilir mi biz bu yer? Yok. Sizge 48 milyon yorapsan bu yer. Bize 48 milyon gibi yapmayızdı, bergen mi? Mana ko'rganmasida qanaqadir katta millionlar haqida gap ketyapti. Menga summasini, uyni narxini ham aytgan yo'q. Shartnomaga 48 millionni nima sababdan yozganini ham bilmayman. Chunki yuzlashtirish vaqtida agar videoni talab qilsangiz, Motorbekni menga nima qarzi yo'q, menga hokimning qarzi bor deb aytgan. Xo'p, mana notariuslar shartnomaning asosiy mohiyati taraflarga kelishuv bahosi haqida tushuntirishlar berildi. Taraflar tomonidan xonadonning bahosi yashirilganda uning uchun notarius javobgarlikni o'z zimmasiga olmaydi. Agarda kelgusida shartnoma yuzasidan o'rtamizda biron bir nizo kelib chiqqanda ham xonadonning sotib olingan narxi shartnomani bekor qilish uchun asos bo'lmaydi. Shu holatlarni notarius tushuntirdimi? Notarius menga tushuntirdi. 48 million mana shu kelishuv boshqa bekor bo'lmaydi dedi, to'g'rimi? To'g'ri, notarius menga oldindan tanish bo'lgan. Biz shunday bordik. Shuna hamma narsani mandan qabul qilib oldi. Chunki bu yer o'zlari o'sha notariusga boramiz dedi. Chunki bu yerda ishlarimiz tezroq bajarib berilar ekan. Men o'zim shaxsan mana notariusga boraman demadim. Termizimiz o'zi kichkina shahar. Hamma bir-birini taniydi. Bu yerda esa mana ya'ni quruvchi bizni notariusimizga boramiz. Shu notariusga birdan ishimiz tezroq hal bo'ladi dedi. O'zlari olib bordi. Shu joyga o'zlarining mashinasidan bordi, biz esa o'zimizning mashinamizdan bordik. Keyingi savol. Keyingi savol. Sattori Sitora Abdumannonzoda. Sizga kim bo'ladi? Singlim. Singlingiz. Notariusda ular qo'l qo'ydimi, siz qo'l qo'ydingiz? Men qo'l qo'ydim. Ha? Men qo'l qo'ydim. Mana bu yerda notarius orqali oldi sotish shartnomasida taqdim qilinganda Sattori Sitora Abdumannonzoda.
Bu şartlamadan mı? Ha, notaris olup böyle kılın, ne oldu sonra şartlamadan? Peki şartlamasını biz notarisa koyduk mu? Ha? Sartori istitörü koysa ben, peki doğrusu açsam ben şartlamadan okumaya koyduk dedim. Notarisa biz, ulan uzadın kamerasyonu koy, ben bunlar şey esimde yok. Peki şartlamanın üstüne koyup koyup çık gittik. Ben normalde kadastırdan, davet hızmanlar agentliği de, ben normalde rasmiylaştırıp belirttim. Hurmatli sud ruxsat bersangiz, mana shu imzo kimga tegishli ekanligini o'zingiz yetib ko'rsatib olib kelib turibsiz. Yaxshi, ko'rsating marhamat. Endi. O'sha pastdagi imzo kimga tegishli? Bu hozir bu qaysi shartnoma? Bu sinlab qo'ygan. U bir sanalik kim ko'rsatyapti? Bu sinlab qo'ygan. Birinchi sinni. Buni men qo'ymaganman, soxtalashib qo'ygan. Beraver. Aha, savollaringiz bormi? Yo'q, bo'ldi, hurmatli sud, mana shu narsaga aytmoqchi edim. Otabek Sattorizoda, Sattori, aytingchi, mana bu hozir o'zingizni advokatingiz tomonidan savol berildi. Hozir bu kishining savoliga 48 million deb sotib olganmisiz deganda qaramadim deyapsiz-da. Shunday holat bo'lganmi? Narxini qaramaganman. Notarisda? Lekin turib bu bu şartlama kaçan tuzulganızdır, ben görüşürsün, maliki manaşa gelirim. Siz bilirsiniz mi kaçan şartlamanın imzala kanınızdı? Yok, bilmiyim ben. 2020 yıl imzala kanınız. 12. yıl günü, doğru mu? İmza maliki yemez ki ya da. Oşanda sizde imzanız bu kanı ne diyeyim ben? Oşanda uydu narkını 280 milyon kursat yaptım. Bunarsa onu işe, man işe miyim, şartlamada ne için kursat işe, man işe miyim? O, kiyinki savalım. Bana siz hakikaten bu maylı, tırkak bu içeyim, şartlama bu içeyim kapı maylı da. Beni kımayım, aslında bugün şokulardık tolkın ya, uydu tolık kabul kılıp ol geninizden kiyin. Tırkak yazı bergen misiniz? Ben uydu tolık kabul kılıp oldum, hiç hatta kamçılığı yok ya. Bu işe de oğuzan ki menge maytken dedi. Tırkak yazı bergen misiniz? Uydu kamçılık, ne diyorsunuz? Tılkat yazı bergen misiniz? Uydu doluk kabul kılıp aldım, hiç kanaka kamçiliksiz de. Bor tılkat. Tılkatiniz var. Nega onda şapulatı tolkın ya, bana uydu derazası ka, rezinkası yok iken, böyle de yana bir kamçiliki bor iken de, şapulatı tolkın ya, yana 300 milyon sumga, yana kanakadır narsalar koydurganız da, azı özlerim aytadılar. Derazaga rezinka qo'ydirgansiz, yana qayerdir kamchiligi bor degansiz. Nima sababdan? Agar to'liq qabul qilib oldim deb tilxat berganingizdan keyin ham. Uyda to'liq qabul qilib olindi deb aytilgan, lekin kamchiliklari deb yozilmagan bu yerda. Siz to'liq qabul qilib oldim deganingizdan keyin uni kamchiligi boshqa narsa ko'p. Yo'q, u kamchiligi siz qabul qilib oldim deb tilxat bergansiz. Uyda to'liq qabul qilib oldim deganda bir sinonim, antonim degan narsani tushunsangiz, o'sha narsaga urg'u bering. Kamchiliklarimni o'zim bartaraf qilaman deyilgan. Shartnomada ham agar o'qisangiz, men sizga hozir tilxatingiz haqida gapiryapman. Ha, men sizga javob berdim. Boshqa savolingiz? Ruxsat bersangiz, bitta kichkina savol bor. Otabek, mana bular hozirgi kundagi jabrlanuvchi o'sha da'vogarlar fikri bo'yicha go'yoki noqonuniy xatti-harakatlar bo'lgan ekanda. Bular qimmat uyini sizga arzonga berib qo'ygan ekan. Xo'p, shu holat yuzasidan fuqarolik sudiga berdimi? Siz javobgar bo'ldingizmi? Sudda qatnashdingizmi? Shunaqa holatlar bo'ldimi? To'g'ri qilib aytsam, hozirgacha oppoqcha bo'lmadi. Mana shu meni ustimdan yozilganidan keyin men bu narsaga hayron bo'ldim, chunki men EVS ni o'tirib, tergovchi kelib, "Sani ustingdan quruvchi mi yozdi?" dedi. Men hayron bo'lib qoldim. Quruvchi nimaga yozadi dedi. Isroil bo'yicha ham yozgan ekan dedi. Ben işte bu narsalarda eşitim, hayran olup oldum. Çünkü ben şu bugün geçe, eğer köyüp olduğum olsanız, ben internetimden ötkası bir de baktım. Ben şuna deyip bunu talep koyduğum iken, ben SMS'yem koyduğum. Ben onu aittim, ben ki internetimizde ötkası verirsin mi, yok mu deyip savun verirken, ben o özü menge internet. Yok, yani uyak gerek emez. Uyak gerek emez. Süt buldu mu, süt diye verdi mi, sizi vermedi mi? Buldu. Başka savun yok. Otabek, uyuz, sunozga tushish haqida sizga qachon aytishgan? Birinchi. Uy sunoz bo'lishiga? Ha. Bo'lsa uyimiz bizni sunoz bo'lmasligi kerak edi. Yo, aytishgan qachon bo'lgan?
O'z xohishini ariza beryapti, estimation standart MCJ direktoriga bizni uyimizni qiymatini aniqlash uchun baholab berishni so'rayman deb o'z ixtiyorini ariza beryapti. Majbur bo'lib berganmi u siz aytganda yo'q bu yerda ixtiyor yo'q. Majbur. Majbur. Bu qayerda joylashgan estimation standart? Agar o'shani yaxshilab o'qisangiz, arizada yiqilgan uyni narxlash degan, uy yiqiladimi? Men o'sha narsa bo'yicha qo'qimga murojaat qilganman. Nima uchun uy yiqilar ekan? Uy nima sakrab turadimi yoki bir odammi dedim. Nima uchun sizlar dedim, har birta so'zlaringizni dedim, g'ayriqonuniy qilasiz degan bo'lib, shahar hokimi shuna oldida o'sha odamni uyimizni oldida shu bitiga qaratib o'tavergan edi. Narxlashini. Sen nima buna qilib o'zbek tilini qo'pol qilib yozsan? O'zi u surxondaryolik emas bu bo'ldi. Kimlar o'zini boshqa joydanligini aytishdi, Andijondanmi, qayerdan ekan? Ular o'sha Andijondan kelib, mana shu ishlarni bu yerda olib borayotgan ekan. Bu masalalar ustidan norozilik bo'yicha savol berib, sudga murojaat qilmasmi? Men nizo kelib chiqqan yo'q. Nizo kelib chiqqan. Men hokimga murojaat qildim. Chunki hokim oliy hakamday. Hokimga shuni aytdim, o'zi hamma ishni hallab berdi. O'zi shaxsan, men masalan uni tergaganim yo'q. Uni bir tovlamachilik o'zi kelib mana shu arizasini o'qisangiz, meni ishdan bo'shataman, seni bundan qilaman, bundan qilaman. Aka, men oddiy bir bloger bo'lsam, qanday qilib bir hokimni o'sha tazyiq asosida ishdan olalar ekanman? U hokimni kimdan yillaydi? Hokimni qanday qilib men video bilan olib tashlar ekanman? Mani videolar, videoda ayrim kamchiliklar ko'rinadi. Bu narsani prezidentimiz ham aytayaptilar. Ayrim kamchiliklar ko'rsatilganda bu shaharning imiji, hokimning imiji emas. Hokim o'zining imijini saqlab qolish maqsadida bu gaplarni gapiryapti. Sattoriy Otabek, aytingchi, Sattoriy Sitora tomonidan buyurtmachi Sattoriy Sitora 19 mart kuni 2018 yilda o'sha baholatganda siz aytyapsizki, hozir yiqilgan uyim deb aytgan deyapsiz. Arizasiga rostdan ham yiqilgan uy deb singlingiz yozgan bo'lgan. Mana shu uy Sattoriy nima Sitorani uyimi ko'rsatishlaringiz mumkin. Va nechta xonadan iborat mana shu uy? Yaxshilab o'qisangiz emas. Yo, mana ko'ring. Ko'ring. Mana shu nechta xona deb o'ylaysiz va nechta pul bo'ladi deb o'ylaysiz hozir? Sattoriy Sitorani uyi emas, bu bilasiz, agar yozilgan tagi. Siz menga savol beryapsizda, lekin savoldan izdan menga bu tazyiqlar o'tkazyapsiz. Tazyiq o'tkazolmayman men. Mani gapimni eshitadigan bo'lsangiz, yaxshi eshiting. Bular tuzgan hujjatlarga men javobgar emasman. Qanday rasmni qo'yadi? O'zini rasmini qo'yadimi? Bu hozir bu meska aytmoqchiman. Bizning uyimizga kirib kelguncha kuhniyamiz bu. Bu uje yarim buzilgani. Bizdan so'ramay turib kelib, hokim shifrlarimizni buzib tashlagan. Ana shuni rasmi. Rasmi o'sha narsa. Kelib ekskavator bilan urgan. Mani kompyuterimni qaytarib beringlar. Mani ekskavator kelib urganlarini hammasi bor. Xo'p, o'sha ekskavatorga men baqirganlarim, gapirganlarim. Onam bo'lsa o'sha kuhnida, sen kelib uryapsan, onam ustiga tushib ketsa, kim javob beradi deganman. Arkada hokim turgan edi, hokim javob beradi. Men javob bermayman degan videosi turibdi meni kompyuterimni ichida. Kechirasiz, hurmatli sudya, bu narsalarga o'r o'zim hissiyotimdan jahlim chiqib ketyapti, chunki har bir narsa provokatsion savollar beradi. Shoplamatov. Marhamat, keling. Bunaqa bo'lsa bo'ladi. Keling, Sattoriy Otabekni ko'rsatuvga kelishdingiz. Kelishdim. To'g'ri ko'rsatuv beryapti. Savollaringiz bormi? Savolim bor. Marhamat, savolingiz bo'lsa berishingiz mumkin. Hozir siz bitta narsani so'rasam bo'ladimi? Siz aytdingiz, o'zimizni advokat bo'ladi dedingiz. Endi siz Otabek Sattor, siz bilimli odam ekansiz, boshqa ekansiz. Siz bitta narsani gapirayotgan vaqtingizni o'ylang. Bizni advokatimiz hech qachon aloqamiz bo'lmaydi. Notarsimiz. Notars u xususiy davlat notarisi bo'ladi. Xususiy notars bo'ladi. Tushundingizmi? Biz endi bu narsani oxirini shoshmay turing.
bir narsani oxiriga bir narsani aytishdan avval o'ylab ko'rishimiz kerak. Biz nima uchun bitta notarsga boramiz? Sababi biz uy tayyor bo'lgandan keyin o'sha uyga boyagi hamma ma'lumotlarni bitta notarsga borib beramiz. Savolingiz berdi. Tushundingizmi? Ana shunday. Endi ikkinchi savol. Endi siz to'g'ri gapirar ekansiz, rost gapirar ekansiz, haqiqatdan ham to'g'ri rost gapiradigan bo'lsangiz, o'sha kuni holdiga kelgan vaqtingiz 234 million pul ekan. Mana shunday turgan edi yonimda. Mana shunday aytdim. Mana shunchada metr kvadrati deb aytdim edi. Shuncha pul bo'ladi deb aytdim. Bilasizmi? Yo'q, boshqa turgan deysiz. Isbotlab bering. Qancha pul bo'ladi deysiz? Ha? Isbotlab bering. Bitta uyda metr kvadrat. O'sha gapingizni isbotlab bering. Siz o'zingizni qavlamachilikka tushirasiz. Yo'q, qavlamachilikka chiqarayotganim yo'q men. Siz men ashaddiy ritsidigizga tushirasiz. Shoshmay turing, savolga javob bering. Savolga javob bering. Savolga javob bering. O'sha payt, o'sha turgan vaqtingizda uyning metr kvadrati shuncha edi. Aytganingiz yo'q. Shuncha, masalan, bitta ikkita uy. Aytganingiz yo'q. 784 million bo'ladi dedim. Shoshmay turing. Shoshmay turing endi. O'sha narsa nima deb aytdingiz? Nima deb aytdingiz o'sha yerda? Nima dedim? Nima dedingiz? Shun siz bor edingiz-ku, javob bering. Men sizga aytyapman. Siz menga bunaqa narsa savolga javob bering. Mana shunga. Nima deding? Yuzlashtirish vaqtida hop, Otabekda qarzi yo'q. Hokimda qarzi bor dedingiz. Hokimda qarz bor deganingiz to'g'ri siz. Gap to'g'ri. Quloq soling. Videoda to'g'ri. Qo'l tashlash. Shoshmay turing. Erkak otangga rahmat degan so'zim esingdami seni? Otangga rahmat dedi. Ey, sen siraman aka. Sen mendan kichkinasan. Otangga rahmat. O'sha vaqtdagi otangga rahmat bo'lsa-chi? Uyni sanonomiga rasmiylashtiriladi deb sizning advokatingiz emas. O'sha shartnomani tuzatgan kim edi mana bu? Notariusingiz. Bo'ladi dedi. Ular ham hujjatlarni rasmiylashtirib berdi. Bu gapingiz noto'g'ri. Isbotini ko'rsatib. Isbotni siz isbotlab bering. O'sha onam kasal. Hujjatim bormi? Yo'q, men o'sha qarang, shoshmang. Uy kimning nomiga rasmiylashtirildi? Hujjat bormi? Yo'q, shoshmang. Ikki xonali uy bilan uch xonali uy kimning nomida? Sizning nomingizga yozilgandir. Kimning nomida? Savolingizga javob bermayman. Javob bermaysizmi? Hani ikkinchi savol keyin. Yana bitta savol. Men javob beraman, yana bitta savol. Keyin siz aytayapsiz, men deb ijtimoiy tarmoqqa chiqarganim yo'q, nomini aytgan, to'g'ri? Nomimizni aytganingiz yo'q, to'g'ri? Firmamiz nomini aytganingiz yo'q. Lekin siz faqat bayonot qilib aytganingiz emas. Umuman uyda hamma joylantirib ijtimoiy tarmoqqa chiqargansiz, bilasizmi? Ha. Xabaringiz bormi o'sha? Nimaga hozir shuni o'shanday qilmadim deb aytdingiz? Uyda videosini chiqarganda sizga keyin ketdim, biror bir tuhmat bo'lmadimi? Ha? Sizni men sizni borib o'sha videodan sizni qo'rqitdimmi? Yo'q, gap qo'rqitishda emas. Nima uchun chiqarasiz o'sha? Sizni uyni ko'rsatganingiz. Chunki siz davlatdan qo'rqib berganmi deysiz? Nima deydi? Hamma uydagi hamma kamchiliklar. Menga kamchiliklarni o'zingiz bartaraf. Nima bo'lmasa qaray, shunchadan beri tarmoqni qilib beraman. Silikon. Men sizni masalan bo'yningizdan olganim yo'q. O'sha silikonlarni siz o'zingiz olib kelgandingizmi? Yo'qmi? Shoshmang. Bo'yningizdan bozorga olib. O'sha siz aytayotgan tarmoq emas u. Yo'q, o'shanda ham aytganmas. Sementada ko'rsatilmagan narsani talab qilyapsiz. Bu hozir o'zingiz yana bir soat davom qiladi, bemalol. Bular notarius soatlarini sotdimi? Mulk xususiy. Xolisa chiqarib yoqib yuboradi, xolisa syomka qiladi, xolisa boshqa. O'zingiz. Yaxshi. Endi o'sha vaqt men sizga aytmagan ekanman. 234 millionga bitta ikki xonali bitta shunaqa uy olgansiz. O'rtadagi 549 million pulda. Men nima? O'tirib kimni o'ldirib olamiz? Tartib beryapsizmi? Ha? Siz aytingchi? Men sizni gapingizga yana bir marta aytaman. Iltimos, hurmatli sudya, kechirasiz. Men salgina jahlim chiqib ketyapti, chunki men 1.5 oydan beri nohaq qamoqdaman. Men nohaq, men o'zim bilasizmi? EOS. Yaxshi, mayli, siz savolga javob bering. Men nohaq qamoqda sizni qamoqdasiz. Shu yerda aytuvchi fikrni eshitasiz. Tushuntirsam bo'ladi. Yaxshi, savolga 1.5 oydan beri qamoqdaman. Savolga javob Bermasingiz mumkin, juda katta vaqt bo'lib ketadi. Bu savolga javob bermayman. Yana bitta savol. O'rtasi oxirgi savol. Uyga ehtiyojingiz bor ekan. Har bir kishi 16 kvadratni hozir aytyapsiz. Uyda hozir kim yashayapti? Sizga borib uyga kim yashayotgan nima farqi? Ehtiyojingiz bor ekan. Ha, ehtiyojim bor deganda so'zni ishlatganim shu. Uyga ehtiyojingiz bor ekan. Uy kimniki?
Ha, ani endi o'zingizga kelyapti. Men boya men sizga shuna olmayapti. Kimniki? U kimniki? Ana. Bizni oilamiznikimi? Yo'q. Sizda o'g'il odam yo'q. Hatto. U kimniki? Endi sizga bir savol beraman. Javob bering. Yaxshi, orqadagi qatorlar farq beramizda. Savollaringizmi? Shapulot. Bular yana savollaringizga ruxsat bersangiz. Yaxshi, men savol hozir keltiramiz. Sattor o'tirib ko'rsatib ishlaydik. Shu o'rtada ruxsat bering, ikkita savol berib yuboring. Aka, eshitaylik, ko'rsam chalib ketdi. Har bir epizod bo'yicha o'z boshidan shu epizod bo'yicha bo'ladi. Marhamat, savolingiz bormi? Bularga bir ikkita savol bering. Marhamat, savolingiz bo'lsa bering. Otabek Sattoriy tomonidan sizga qancha pul to'landi? Aytdim buni. Aytdingiz. Naqd shaklda oldingizmi? Naqd oldim, o'zi aytdi-ku. O'zi ham aytdi-ku. Bankka qaysi chislo kuni qo'ydingiz? Bankka kirim qildingizmi pulni? Qarang. O'ylamayapsizmi? Buxgalteriyamizda o'zimiz kassamizni qabul qilib olish haqqimiz bor. Bankka kirim qilinganmi deyapman sizdan? O'sha ko'rgan daromadingizdan qancha soliq to'lagansiz? Bankka kirim qilinganmi? Shu savolga javob bering. Bankka solig'ini to'lab berganmiz. Chunki biz siz aka, siz ham bitta narsa to'g'ri tushuninglar, siz ham advokatsiz. Qonun qoidani yaxshi tushunasiz, mendan ham ko'ra. To'g'rimi? Hozir bazada birlashdi. Notarsdan oldi, sotdi, bo'lganda birdan soliq bizga hisoblanib keladi. Bilasizmi? Buni biz birdan to'lab beramiz. Nima uchun bo'lmasam? Otabek Sattoriy puli olib kelgan ekan, sizni qo'lingizga naqd bergan ekan. Nima uchun o'zingizni kirim hujjatingizga pul topshiruvchi deb o'zingizni ko'rsatyapsiz? Nima manfaatingiz bo'lgan? Qanday? Pul topshiruvchi. Mana. Ha? Pul topshiruvchi deb o'zingiz. Qabul qilganmiz biz. Tushundingizmi? Biz qabul. Bu yerda qabul qiluvchi bor. To'yga chaqiruvchi bor. Qarsak shart emas. Qabul qilganmiz. Bahosini beradi. Biz bundan qabul qilganmiz. Kassamizga o'zim topshiraman. Tushunyapsizmi? Siz shu pulni qabul qilganingiz to'g'risida nima hujjat berdingiz bularga? Ha? Nima hujjat berdingiz? Tilxati bor. Siz tilxat berdingizmi? O'zi tilxat berdi. Bu ham sizga pul berib, ham tilxat beryaptimi? Ham uy beryapmiz biz bunga. Yaxshi, iltimos, bir aniqroq gapiring mana. Bu kirim orderi. Siz aka, kirim orderi. Mutaxassis chaqiring. Hujjat mutaxassis. Qonunchilik bo'yicha, huquqiy normativ hujjatlar bo'yicha siz buni yarmini pul to'lovchiga berishingiz kerak edi. Nimaga bermagansiz? Shu savolga javob bering. Yaxshi, javob bermasligingiz mumkin. Chunki jinoyat prokurorlik tomonida sudlanuvchiga ham, jabrlanuvchiga ham, protsessorchilarga ham bilmaydi. Javob bermasligingiz mumkin. Marhamat, taraflar savollar bormi? Hurmatli sudga o'xshashmaydi. Men shu narsaga demak, bular javob berishdan bosh tortdi. Bosh tortayotganim yo'q. To'g'ri savol bering, javob beraman. Bosh tortayotganim yo'q. Siz to'g'ri savol bering, men javob beraman. Yaxshi, o'tiring aka, o'tiring. Mana sizga savol. Nima uchun Otabek Sattoriy va uni yaqin qarindoshlari tomonidan olib kelib topshirilgan pullar to'g'risida ularni qo'liga qonuniy hujjat bermagansiz? Quloq soling, uni qarindoshlarimiz o'zi kelgan. Tilxatini yozib bergan. To'g'rimi? Tilxat o'zi yozib bergan. Siz nima hujjat bergansiz? Hayla, ko'rdingizmi? Notars oldi-sot shartnomasi bor qo'lida. Sizdan boshqa narsa yo'q. Sen? Mana 280 million so'm oldim, o'zim kassamga topshirdim deyapsiz. Bu bankda yo'q. Bankka kirim qilmagansiz. Sal bu holat bo'yicha muzokarada munosabat bildiramiz. U bizning buxgalteriyamizga o'zimizga to'g'ri-to'g'ri kirim qilamiz. Chunki bu mas'uliyat cheklangan jamiyat. Tasdiq o'zimdan, mulk o'zimniki. Chunki o'zimiz kassaga kirim qilamiz, o'zimiz ham foydalanamiz. Demak, bankdan tashqari bemalol xohlagancha aborot qilamiz. Bankdan tashqari bemalol aborot qilayotganimiz yo'q. Bu bo'yicha to'liq solig'ini to'laymiz. Yaxshi, ishqovatdan bo'yicha demak, bankdan tashqari aborot qilsa, soliq bor pullari bor, tekshiratda ro'yxatga olish mumkin. Mana shu narsaga aniqlik kiritmoqchi edik, chunki qonunchilikda bular haqiqatda pul qabul qilgandek, buni yarmini bularga berish kerak edi. Nima uchun? Balki bu soxtadir. O'zlari soxtalashtirib bergandir. Tergov chaqirgan kunim chislo bilan. Zaten chislo yozib bergandir. Savollaringiz bormi qo'shimcha? Notar hujjatini ko'ring. Shokolator, bitta narsani aniqlashtirib ketaylik-da. Hozir Sattoriy aytayapti, bizni uyimizni buzishdida joyiga 4-chi etajdan bitta ikki xona, bitta uy, bir xona uy berdi. Keyin men norozi bo'lib boshladim hokimiyat bilan berdi. O'sha ikki xonali va bir xonali uylar ham kimgadir nomiga o'tkazdirilib yoki mana bunday yo'lda sotib qilinganmidi yo'qmidi? Bu narsada meni xabarim yo'q. Keyin o'zi kelib aytgan menga. Chunki uyim ko'chaning narigi tarafida edi degan. Biz qurgan joyda bo'lmagan buni uyi. Biz qurgan joyda bo'lmagan. Bo'ldi. Ha, ruxsat eting shu savolni Sattoriyga beraylik. Sizga ikki xonali va bir xonali uylar aynan qaysi nomdan ko'rsatilgan edi? Savolingizga javob bering. Savolga javob bermaydi. Demak,
sizde üyinizden bir konağın iki konağın üyünü koşatılmıyor. Yok. Hani iki mesela özünü tutunacağım üyünü cahaya. Yok. Kim Temmuz Şahar Hakkı'nın bana şu gitti, iki konağını da üç konağını tutup biraz önce geldin ki bana bu şarkı bana tutacağız. Doğru. Doğru, nasıl yani? Bana uşa dom, dom değil mi? Köp kuvvetiyle abi, köp kuvvetli uyu. Bu siz kurgansız, mülk sizlik. Doğru mu? Otabek Sattori sizge kelişu bitti mi? Ok kegen mi? Şakar hokumu bilen, onası ve singlisi imzalagen. Ok kegen. Karay, mülk sizlik yu, lekin şakar hokumu bilen, sudan uçunu onası bilen nümasi kelişu bitti mi? Yaptı. Sizde mülk yüzde, ula uzige ütküzüş bu içe. Siz birine hiç kim götürürsünüz? Şuna kabul yaptı mı? Nümani vazge şuna kabul yaptı, nümun için şuna rozlik beler. Siz uzizde mülk yüzge, uziz kelişu bitti mi? Kol koyma yapsın. Nümun için? Sababı, o şey payetini sizge de ayıp ettim bunu. Çünkü Şakar Halkman beni çakırdı. O şey de yapmaz, o şey de otelik saktörü gibi blogu bir vermesek bu olmaydı. Özüm buna dedi, pulu ne dedi? Pulu ne dedi? Ya dedi, özüm bunu var ettik diyorum. Özde buna sen veremem ben senge. Ortada halkı veremem senge. Degen için, ben o şey derse razı bulurum ben. Ağzakı razı bulurum ben. Lakin gelişim bütün bunu, benim ben gelişim. Halkı yavaşı halkı kırmıyor. Şimdi Şakar Halkman bunu, otelik saktörü ortası. Bu arada, endi menga aytganidan tashqari yana nima bundan so'rasam ular bilmayman aka. Keyin oldingi sud tergovida aytdingizda ki yana sizda kamchiliklaring bor, boshqa uchun nasib. O'sha sud tergovida ko'rsatib turasiz, hozir tasdiqlaysizmi? Tasdiqlayman. Bo'l boshqa. Marhamat, o'tiring. Hurmatli sud, guvohlarimiz bor edi. Kelishmadim. Jamolov Shohjahon, Hakim Rajab, Abdubahar Asror, Tovay Zuhriddin, Tanjib Umidjon. Hurmatli sud, shu yerda agar guvohlarimiz kelgan bo'lsa, yo'q. Chaqirasizlar tashqarida. Guvohlar. Marhamat, Sattor Yotabek. Keyingi ayblov epizod bo'yicha Ahmedov, Maslanov, Fayzullayev nomi bo'yicha faktni bildira olasiz. Aka, sizda gap bormi? Qo'shimchalar bormi? Yo'q, shu hozir shu hozirgi guvohimizni ko'rgazmasi nuqtai nazaridan bir fikr bildirib o'tmoqchiman. Mana hozirgacha mani qo'limda yo'q edi. Mana hamkasimizdan olib ko'rdim o'sha shartnomani. Haqiqatda Otabek Sattoriy tomonidan qancha pul kirim qilingan, bularga topshirilgan bo'lsa, bular uni turini kassa deyaptilar, qay darajada talabga javob beradi uni bilmadim. O'sha narsa mana notariusda 6-sotisidan ko'rsatilgan. Endi bularni hammasiga tanqidiy munosabat bildirishni so'rayman bular berayotgan ko'rgazmasiga. Muzokarada yana qo'shimcha ravishda munosabat bildiramiz. Yaxshi, muzokarada qo'shimcha hujjatlarni olsangiz, maslahatlarga xalqlandiramiz. Xo'p, albatta. Marhamat, Sattor Otabek. Ahmedov, Maslanov, Fayzullayevdan ko'rsatuvlar bo'yicha. Onkologiya bo'yicha menga murojaat qilgan o'qamiz videoda yaqqol ko'rinib turibdi. O'sha videoda murojaat qilgan o'qamiz barcha holatlarni o'zi oydinlashtirib, o'zi gapirgan. Aytgan ma'lumotlarga kelgusida o'zim javob beraman. Barcha keltirilgan holatlarni hammasi vajlarni o'zim bo'ynimga olaman degan ariza olganman. Onkologiyaga men shu opani tuhmat, sumat, so'kinish bunaqa narsalarni ishlatmaganman. Faqat bitta ishim yorita berish bo'ldi. Bor shu ish. Yaxshi, o'sha yoritib berish xafiyasiga bo'lganmi yoki tekinga bo'lganmi yoritib berish? O'sha epizod bo'yicha gapni Ahmed Ramazonov foyda bo'ldi. O'zimdan soqit qilish uchun o'sha gapirayotgan vaqtida o'zimdan soqit qilish uchun endi aka ular menga bir marta telefon qilgani yo'q. Ular ozgina zapisni ko'rsatyapti. To'liq zapisni ko'rsatsin. Men o'zimdan soqit qilish uchun menga murojaat qilgan opani arizasi bor. Video chiqqani bo'lib chiqib bo'lgandan so'ng arizasi bor. Arizada yozgan opa, men aybdor emasman. Deb bu gapirsam, opa ko'p juda ko'p gapirib yubordilar. O'shaning uchun men o'zimdan soqit qilish uchun o'shani gapni gapirdim. Qanaqa gap gapirdingiz? Shuni sud hay'atiga aytib bering. Qanaqa? Endi video o'sha audio zapislarini eshitiryaptilar. Men bilmayman qanaqa nimalar, nima tuhmatlarni gapirayotganlarini. O'tgan sud protsessida Ahmedov Aslan Fayzullayevdan so'radik, ko'rsatuvlarni eshitdik. Savol berish. Nima? Savol berish imkoniyati sizda paydo bo'lganmi? Nega savol bermadingiz? Qanaqadir so'rib. Ahmedovani o'zidan demoqchimisiz? Ahmedov o'z Ahmedov Maslanov haqida gaplashyapti. Ha, shu. Yo, savol bermading demoqchimisiz? Surishtirib olib bormading demoqchimisiz?
Yaxshi, gapiring, gapiring, Ahmed. Surishtiruv, surishtiruvda men shaxsan o'zim borib, direktorni oldiga kirib, o'sha narsa bo'yicha so'raganman. Direktorning o'zi ko'p gapirgan. O'sha opa videoda chiqqan opani o'zi bilan ham yuzlashgan, yuzlashtirib ular kelishib olishlardi, kelishilgan edi. O'zlari kelishib olgan edi. Men bu yerdan shundan keyin chiqib ketgan edim. Keyin opa menga telefon qildi, Otabek dedi, ish qaysi ish hal bo'lmayapti. Men prokuraturaga murojaat qildim. Nima deydi? Birja turda. Mehnat birjasiga murojaat qildim. Keyin moliyaga murojaat qildim. Hamma joyga murojaat qilyapman. Tayini bo'lmayapti deganlariga bu videoni chiqarmasang bo'lmaydi, iltimos. Bir ijobiy hal bo'lishini kutib qolamiz deb o'shaning uchun videoni yoritib berishingizni so'rayman degan. Kim so'ragan o'sha fuqaro ism familiyalari? Ravshan va Saboxan. Ravshan va Saboxan opadan siz xalq yoki ma'lum bir ma'rifatdor bo'lmaganmisiz? Bu videoni ijtimoiy tarmoqda tarqatganingizga. Yo'q. Mazkur epizod bo'yicha prokuror savollar bor. Hozir jamiyat savol yo'q. Taraflar savollar bor. Mana Otabek Sattoriy sizga o'sha opa murojaat qildi, Ravshan va Saboxan. Siz murojaatdagi gaplarini eshitirib siz yozib olyapsiz. Sudga sud orqali ishga tiklandi bu degan gaplar bo'lyapti-da. O'sha sud qarorini olib o'qidingizmi o'zingiz? Siz bu hozir bu opa emas, mani xotinim deb gapiring. Siz o'zingiz o'sha yerga noqonuniy ishlab yurganlaringizni, keyin o'zingiz o'sha yerdan ishdan keyin bo'shatib yuborganlaringizni gapirsak bo'ladi, gapirsak bo'ladi o'rganib. Sud qarorlari bilan men qiziqmaganim sababi u opa murojaat qilayotgan davrdagi narsa, u sud murojaati oldingi qoladilar. Sizga kim huquq bergan sudga chiqarilgan qarori ustidan o'zingizni mana bunaqa har xil bir asossiz ma'lumotni ommaga tarqatishga sizni qo'lingizda sudni qarori turibdi, birinchi bosqich, ikkinchi bosqich sudini qarori turibdi va Termiz shahar prokuraturasini jinoyat ishini qo'zg'atishni rad qilish to'g'risidagi qarorlari turibdi. O'sha narsalar bo'la turib, yolg'on kishini gapini efirga olib chiqishga kim sizga ruxsat bergan, kim huquq bergan? Hurmatli sud raisi, men bundan ham oldin aytdim, men chiqargan videomda har birta epizod bo'yicha har birta so'zlarga, vajlarga Ravshan va Saboxan o'zim javob beraman degan uchun o'sha narsa yoritilgan. Boshqa savollarga men ham o'zim javob beraman deb hamma narsani gapirsam bo'lmagan narsani men ham chiqarar ekansiz deb bo'lsa. Bu sizga nima manfaatdorlik bor? Demak, qanaqadir haq sizni manfaatdor qilyapti, shuni yozib chiqarib deb tushunsak bo'ladimi? O'zbekiston prezidenti blogerlarga so'z erkinligini berganlarining sababi so'z erkinligini suiiste'mol qilish emasmi? Qonuniy xatti-harakatlar juda ko'payib ketyapti. Vaholanki, mana shunaqa tashkilotlarda o'zini stajini, ya'ni o'ziga oyliklar berilganda o'zlarini juda katta baland stajlar qilib ko'rsatib, o'zlarini oliy toifadagi bo'lmasdan turib, oyliklarini katta katta summada olib yurishdi. Prezidentimiz? Mayli, Sattoriy, boshqa savol beraman sizga. Javob. Ortada kim gapiryapti? Yo'taliy. Kim Shavkatda edi? Siz kim gapiryapti? Anonda bilingiz. Yo'taliy, yo'taliy. Boshqa Chiqing opa, turaveringizlar. Kim gapirayotgan bo'lsa, farmoyish beraman. Sud zalidan chetlashtirilsin. Turaveringizlar. Hozir egalik. To'yinglar, qaysi sanasiz? Hozir egalik qilasiz. Ortadagi fuqarolar. Shuncha kishi. Tartibga o'tiringlar. Kim gapirayapti? Siz aralasizmi? Kim sud o'tkazishga xalaqit qilyapti? Kim emas, biruvchi kelyapti. Opa, turaveringizlar. Kishi gapirmaydi. Nega yashadi men? Chiqing. Siz ortaga o'tib turing. Javob tarafini saqlang. Sudga xalaqit bermaysizlar. Kimga qiziqarsiz, tuyuladigan bo'lsa, marhamat chiqib ketishlari mumkin. Protsess ishtirokchilaridan boshqalar. Ochiq sud deb kirdik, sudga xalaqit beryapsizlar. Karantin qoidalari hali davom etyapti, ko'pgina mana bloger, jurnalistlarimiz maska taqmasdan o'tirishdi. Marhamat, gapiring, Sattoriy. Gap, savol.
Benim aklıma sağlıklısı. Bana siz aytayapsız, uşa Ravşan Oğan'ın kaplarını çıkardığım başına kıldığım diye. Uşa çıkarılgan, ne dedi, interrolik diyemiz mi, uşa'nın takitaki yazıldı. Yani Ravşan Oğan'ın özü yazgan mı, siz yazganız mı? Yani onkologiya şifokori, hodimlar bölümünü, kirdikorini foş kılıp taşladı dedim. Aga siz sabr yoqroq turing, ko'rinmayapti advokat masulidan uchun. Oldiga kim olgan? O'sha yozuvdi. Kim yozgan? O'shanimi sizmi? Kreditkorlarni fosh qildi degan yozuv turibdi katta yozuv. Yo, javob berishingiz kerak. Siz hozir o'zingizni oppoq qilib ko'rsatyapsiz. Men qilmaganman hech narsa aytganini deb. Yozuvdi, Ravshanova yozmagan-ku. Bu aralamoqchimisiz? Ravshanova yozuvdi, yozmagan kreditkor. Qaysi kreditkorni fosh qildingiz siz? Tuhmat bo'yicha menga tuhmatlarimni gapiring. Men takror Tuhmatingiz bana kırdıkorunu foş kıldı. Şahsiye. Kırdıkorunu foş kıldı diyorsunuz. Özbekçen ama düşünüyorum. Kırdıkor da yani bu yomuk bir illat. Hoca kaysi illatını sizge foş kıldı verdi. Hamşire, yok öz, hamşire özü. Siz şifokor diyoruz ya. Şifokor. Sağ olun izleyicim, zor dedim. Cevap ver olmayın size. Çünkü sizde çıkan kırdıkor hakkında malumat yok kıldığınızda. Bu mu? Bu size takım kırın. Hoca Ahmet Oğan'ı Kıyan hareketlerine kolay tersiz, oyla yoga işleken boşta boşta. Ne var mı Türkiye sürü için? Anladınız yok. Yani de, o çünkü malumat, buralarda eski malumattı. Doğru, not doğruluğunu bir tekşir üstün. Adın kadirge uçuna çıkan hareket kıldınız mı? Özünü çıkar yapsın, çarmanda kıl yapsın elini çıkar. Şunu oğuzdan hem bırak, sonra indi, yaklaşıkken ne matırsın bunu kıldınız mı? Yok yok lan. Bu boş olmuyor. Neyse sağ ol. Otabek Sattori, aytingchi, mana biz Ahmet Tomastonani sudga bergan ko'rgazmasida siz bilan telefonda gaplashganda Ravshan va Sabohatdan men pulini olganman deb ko'rgazma berdi dedi. Shuni tasdiqlaysizmi? Tasdiqlaysizmi? Javob beraman. Yo'q, tasdiqlamayapti-ku. Gapirgan o'qilish uchun, nima uchun? Bizni zaps qilishdir. Keyingi savolim, siz hozir ommaviy axborotlar kuzatuvda va sud hay'atini oldida bizlarni oldimizda siz aytyapsizki, hozir mening hamkasbim Normomatovga siz xotinim deb ayting deb aytyapsiz. Nimaga asoslanib shu gapni gapiryapsiz? Nima uchun haqorat qilyapsiz meni hamkasbimni? Agar xotinim degan so'z haqorat bo'lsa, men o'zimni yo'q, nimaga asoslanyapsiz deganmanda? Yo, bu kishini mijoz sizni fikringiz bo'yicha, masalan, advokat kishi o'zining xotinini himoya qilishi mumkin emasmi? Kim uni himoya qiladi? Birovga pul to'latdi deb himoya qildirish kerakmi? To'g'ri, Ahmedova Mastona men turmush o'rtog'im. Men o'sha bansada ishlaganman, shu bansani hamma tashkilotlarning ishlarini yo'lga qo'yib bergan odammanman. Men lekin men ishdan bo'shatilganim yo'q. Mehnat shartnoma asosida shartnoma muddati tugagandan keyin keyingi muddatga tuzilmagan shartnoma. Başka sorun mu? Kırtlı sorun mu? Evet, sorun mu? Ortaya gel, buraya da yazdı. Ravşan'ımla telefon kılıp, ben şunu çocuklarla müracaat kıldım, iş kalbi olmadı. Şunun için video görüp, bu yüzden çıkalım, vereyim. Dip ayıttı diye yazdı, Ravşan'ımla. Kaysi iş kalbi mi gerek yok? Kim sizin müracaatınızdan ki, o iş kalbi olur mu yok? Ama sen Ravşan'ımla da sorarsız bana. Yok, kanda işi halkı bir işi, kaysi işi halkı mı geldi, ayıttırmıyor musunuz ki? Uşağın ayıtsız bu. Yol vermesin mi? Yol vermesin. Merhamet, Sattar Atabek, King Erdoğan'ı kızalım bu uçağı. Narbay ve Nasiba Taşlı'yı mı? Bir tane uzun ki, bir tane arsana sonra olay. Yana bir tane arsana savundu sizge. Bu, sizi bana şu, kolye tükkanınızdan ki, tadbir bak. Numada tadbirden olduğuna, şu masada böylece, Ahmet'e böylece, sizde içki işler kodumları mı, uçaskaya inspektörü mü, prokuratura kodumu mu, şu böylece çakırıp rojat kıyam mı? Soru cevap bugün mü siz? Siz yakışırlar, soru cevap edin. Yok, şunu bilmek için ben. Bu, demek sizde biz kolye tükkanınızdan keyin belirleme yaptığımız üstümüzde arıza, olduğunda arıza belirliyor ha? Soru cevap edin. Evet. Markama devam ettireyim. Kinga boyu bot bo'yicha Narboyeva Nasiba Tashlemir bo'yicha. Nasiba Narboyeva o'qishini internetda 2.5 million so'm va 2 kilo pistasini men chiqarmagan. Bu internet tarmoqlarida o'zi kim biladi kim tomonidan tarqatilgan bo'lsa tarqatilgan. Men hech kim bilan til bo'lib turib ushbu holatni, ya'ni o'sha joylarda o'zlari yozganlar arizalarida DXX xodimlari bilan til biriktirgan degan,
Bunlar size hiç kimin til biriktirip, bunlar size lan ben umman bu işte yorulma yani. Ben prezident çok supasıyla çıkıp yapırken diyenlerse, uruklu umman boşkanlarsa. Çünkü biz bu şey bizlerin analizlerden yozu ettiler. Borup sütke bozuk kıldı diye. Süt, sütte binosunda hem de cöyde kameralar var. Biz eğer sütke bozuk kıladıkken, blogger kıladıkken bölsek, biz Allah'a çok süt reisleri, uzları bizde cüneyt işli boyunca uzatışı kere yedi. Lekin biz umma bozuk kıyamız yok. Ben şahsen uzun sütke borup, o bir tinlavcı bölüp borup. Bunlar sana registrasyon kılgen, tinglovchi bugun kras degan. Men o'sha registratsiya qilganidan so'nggina kirdim. Eshikni oldida ichki ishlar nima? Xodimlar registratsiya qilib bizni kiritdi. Bor holat shu. A hozir bu kishi gapiryaptilar, men u kishini haqorat qildim, videolar bilan qo'rqitdi deb aytayaptilar. Aynan men nima deb haqorat qilganimizni tasdiqlab bera olmadim. Chunki men u kishini Şanlı'nda doktor tekizatken gel umma işletmek ama. Umuman ben o kişi hakkında romper malum olan bir yerim ama. O kişi eğer şuna olup arasalar, kızları, kızlarının kılgen işleri, hani şu Facebook parmağıları da, kaysı fukarı, mesela gok normalar, cüde kop işleri ama internette turuptu. Mal olan da çıkormak ama. Lekin o'sha kishi mana yuzlashtirish vaqtida Otabek degan, bu narsa Otabek chiqorgan deb aytadilar. Bor-bor shu. Agentligi viloyat boshqarmasi boshlig'i nomiga murojaat yo'llaganmiz. Norboyevani ishga tiklash sizni qaysidir ma'noda endi men so'zma-so'z hozir eslolmayapman, lekin sizni rahbarlik qiladigan idoraga salbiy ta'sir qilar degan ma'noda, u odam qoraqo'r, qora bilan qo'lga tushganku degan ma'noda gapirgansiz-da. Siz o'sha vaqtda, siz gapirgan vaqtda mana shu qora olganlik holati bo'yicha Narbayeva tuman prokuraturasi tomonidan jinoiy ish qo'zg'atish rad qilinganini xabar bormi yo'qmi? Bu internet tarmoqlarida emas, ko'rsatilgan turibdi. Yo'q, siz internet tarmog'iga chiqdi demayman, o'sha sizmi, o'sha zapisdagi? Siz qanday aytayapsiz? O'sha nimani syomka qilayotgan vaqtida Narbayevani harakati bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atish rad qilinganini xabar bormi yo'qmi? Bu narsani prokuror Alisher Bomurodov menga aytgan, hammasini. Aytgan edi, demak xabaringiz bo'lganda? Xabar bor edi. Xabaringiz bo'lsa, nimaga uni poraxo'r sifatida boshqarma boshlig'iga bu tarzda murojaat yo'llayapsiz? Poraxo'r sifatida? Ha. 2.5 million pul so'ragan, yoki 2 kilo pista so'ragan poraxo'r bo'ladimi yoki shunchaki odamdan pul so'raydi? Bu vajlar tasdiqlanmagani uchun jinoiy ish qo'zg'atish rad qilinganda, siz aytayotgan narsa vajlar tasdiqlanmagan. Lekin internet tarmoqlarida so'ragan, o'zini ovoz bilan so'raganlari keyin o'sha ajrashish kerak bo'lgan odam o'zlari emas deyapti internetda. Ha, endi mana shu 2.5 million bo'yicha endi ikkinchi savolga o'taman. Norboyev aytayapti, uyimda deyapti, 1 million haqida gap ketgan deyapti. 1 million deyam qanday deyapti? To'lov qilish uchun aytganman deyapti. 2.5 million qayerdan keldi? Pista qayerdan kelganini umuman bilmayman deyapti. Endi 1 millionni men to'lov uchun aytganman deyapti. Nima deb izohlash kerak? O'zlarini oqlab aytgan bo'lsalar kerak-da. Olti savol. Marhamat, savollar. Otabek Sattoriy, mana shu Norboyevani ishi bo'yicha sizga savol beraman. Norboyevani siz avvaldan taniganmisiz va unga nisbatan nima xusumatingiz bo'lgan? Hech qanaqa xusumatim yo'q. Nega unda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 83-chi moddasi 2-chi qismiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atishda rad qilingan va fuqarolik ishlari bo'yicha Termiz tumanlararo sudining 1-chi bosqichida ishga tiklangan Norboyevani keyingi safar o'sha apellyatsiya berilgandan keyin siz videorolik qilib chiqaryapsiz, uni o'sha poraxo'r deyapsiz va unga nisbatan tuhmat va haqoratli so'zlar bilan chiqaryapsiz. Nima sabab, nima bo'lyapti? Bu yerda agar o'zini Nasima Norboyevani arizasini ko'rsangiz, meni ishdan bo'shatgan marhum Zafar deb aytyapti. Marhum Zafar meni ariza bilan ariza yozdirib olib ishdan bo'shatdi deb aytyapti. Majburlab degan gaplarni ham ishlatganlar. O'zlari yurist bo'lib turib, majburlash qaysi qonunga muvofiq i o'sha nima uchun aynan opamiz Mahmud Zafar o'lganidan so'ng ishga tiklashdi, o'zlarini oqlashni boshladi.
tırklik vakti de, Mahkum Zafar tırklik vakti de gelip şu işe tıkılaştı umman uyulamayın. Eğer sizge şunca savunlarınızın savun cevabları gerek olsa, Mahkum Zafar da çatırayın. Bunun şanını, doğunu da tekiz etken nasip o normal uygun iş bozgatırlar. Çünkü öyle odamda hakikaten sözlerinden, o da bilirsin mi? O kişinin oylası, ne demek oylaydı? O başka o opa, ben yıkanayım. Oşa opanın, oşa Zafar'da o oylası şahsen beni yozgenedir. Sanki rahmat deyken, eğer şunlarsa gerek olsa, şunu kodunun önüne çatırırdık. Şantaki doğ tekiz etken kaplarını kapırganı. Demek siz, devlet hizmetleri başlığı, Zafar isimli başlık bulan yakışı münasabatı bugün ikansız da Nasip Anarbayvan'ın çıkarışınızda. Sabah çıkarışınızda. Siz karındaşları mı? Rahmat deyip ayıttı diyor. Sağolun. İnternet tarmağlarda bizde topuşucu da olsun. Çünkü Telegram kanallarda hamması yozuken duradı bizde. Ben o son, bana o son topuş, sizden o son topuş. Advokat mısınız? Telefon numaranızı hemen veririz. Madem kopken de var, mange telefon bul, rahat diye, mange SMS, Telegram'da mange rahmat diye. Ben sizge kısa balonda soru verdim. Nema üçün birinci başpustuda da, paralık işi de, işge tıklengen, Narbayvan'ın şanige, tuhmat ve buhtanlarda asoslengen video rolik çıkardınız. Oşa video rolikten keyin, oşa birinci, ikinci başpustuda da, apelyatsa sudu da, o nema kılındı, rahat kılındı. Birinci başpustudun kararı. Nema üçün çıkardınız, aytingchi? Cevap vermeyiz, doğru mu? Bu başka soru. Ruhsat verirseniz, şikolat yüzeysen bir münasebet bildirsek. Hürmetli sor. Bu internette yaratılgen, yani 1 milyon son bu soradın degen vaktları, devlet hizmetleri, merkez boşa zaksımız, nikahı ve ikah kuruluşun devlet boşa iki, en kemalik iş yapını iki beraber koyduk. Yani turist bir vakti mi koyduk? 1 milyon pul buna ulu ucuna koyduk. Tamir buna komparlıkta verdik. Bu halat gel bana sebep bildiresin. Yaşa Narboyev'e maskur savallarda bir şeyin görüntü sizde payda bulmayan da King Sultan'a geçermişsek Narboyev olmadan savallıcı olmadan anlaştır olmadan. Narboyev'e yine 42'de savallım var lan. Yaşa. Biz imkanat yaratabilirdik. Sizge hanım Sultan'a çizge hanım. Ama burası çok King Sultan'a kesap oldu. 42'de savallımız var ulan gel. Bak ama taraflarda koşumçalar olmasa King'e ayıp olmadan. Savallım ben şu için. Narboyev'e bir soru koyacağım bakalım. O da öyle ki ayetliyim de bana siz video rolü göylaştığı bir yandan ki tabi de komentariyle yozlandık yok. Şunu uzuz uçak taşış vakfını mezbormuyor mu? Agar agar hoşnutluk yapını eşken koysanız, hoşnudan sizde olsun. Yani yurist deken ben yurist demezmem. Bizde sunni ravaçta vaktimiz yetmeyiz. Al burada komentariyle oku oturuşken. Komentariyle ki ötken kum opamıza maittiler. Komentariyle kim yozgan olsa, oşa cevap verir. Biz onlarsak ki cevapları ki korkuladı deyken umman bir konukçilikte yok. Ben onlarsak umman okuma gelmem çünkü eğer aynen bu şeyden sana kaydı komentari var mı? Komentari de Nazmin, kalem? Nazmin'in cam olduğunu üstlenen komentari yaptı. Cüneyt için en fikir geldi. Ha, şunlarsın, benim bu şeyden sana kaydı. Nazmin'in cam olduğunu üstlenen komentari yaptı. Nazmin'in ben düşünemem. İmkaniyatınız yok. Lakin hakikaten bu şekilde bilmeyiz var mı? Vaktiniz bu mesele mümkün. Telegram kanalının administratörü yemez mi? Telegram kanalı oldu. Eğer yine tekşirtirseniz, bunlar benim telefonumda ne uçum geçti? Bunlar koşan içi kırıp, kim bunu moderatör diye sormak istiyorlar. Moderatör deyken, administratör deyken ikalasının iki de farkı var. Administratör, biz maşuna kanarsalar da olur. Moderatör diye veriyoruz. Moderatör onarsanı kırıp, uzun internete çıkardı. Biz uçur olmayız. Uçur olmayız. Biz uçur olmayız. Taraflar kısa olur. Boş ve sağ olun. Hatta o yolda bir kinger boyu tutuldu koça. Koça hafta toplanmış koça bakamak. Gel de bir koça hafta toplanmış koça. Sizi polisle, sizi polisle ayıp okulası tuttu. Gaz masalası bu içe ama koç oydun aytaman. Formatlı jurnalistler buna sanırsa yak dolu köyü rolünde. Çünkü halk manfaatı uçur yürüyen ben. Bunlarda olduğu gibi olur. Savol bergani şu topol ravishda emas. Taroziniz bormi aka deganman. Nima uchun tarozi bermaysiz so'rayapsan deganda, 20 kiloga qo'l qo'ydirib qolyapsiz-ku xalqdan. 20 kilo deb yozgansiz. Xalq qayerda biladi bu 20 kiloligini deganman. Xo'p, 22400 ekan. 22400 sizlar olyapsizlar. Kassa va apparatlaring qani deganman. Naqd pul olyapsizlarmi? Nima uchun kassa va apparatlaringga xalqqa chek bermayapsizlar? Şunlar sana hep aitken ben. Yiyin bunlar bitti gaz balonda videolarda yak kol kırınırttırdı. 3 kilo, 5 kilo, joy kese bunlar hem kır. Bunlar da eğer
butunligicha ko'radigan bo'lsangiz, gaz balonni o'zi bo'sh holatida 18 kilo deb aytadi. Agar ular bormi, hozir bitta gaz balon bo'lsangiz, qimirlatsangiz, ichida nima bo'ladi? O'sha qoldig'i bor-ku, nima deyiladi? Konditsiyator. Hozir men kechirasiz, konditsiyator, konditsiyator ruka degan urnalargacha yo'q. O'tkir shaxsan meni oldimga kelib, hammasini batafsil aytgan edi. Bizda urnalarda to'kib olishga joyimiz ham yo'q. O'sha urna ichidagi gaz konditsiyator ko'p to'planaversa, uni kilosi og'ir bo'lib ketaveradi. Xalq bu narsani umuman bilmaydi. Xalqdan agar birov so'rsangiz, gazing birovga yetyaptimi desangiz, umuman birovga yetmaydi. Sabab nima uchun? Konditsiyator ko'payib ketyapti, konditsiyator to'kib olmayapti. Men bu yerga 3 kilo kamligini gapirganman, lekin 3 kilo hurmatli prokuror bu narsa bo'yicha hech kim e'tibor bermadi. Hamma 600 so'mga e'tibor beradi-da, hurmatli prokuror. 3 kilo gazingizni ich 3 kilo kami 3000 so'm. Plus yana 600 so'm 3.5 ming deng. Mashinaning ustida 150 ta balon. 150 ta agar 3.5 ga ko'paytirsangiz, taxminan 500 ming bo'ladi. Bu talon taroji emasmi? 500 ming kam. 500 ming kam deb gapirganman. Men 600 so'mga yozyapti odamlar 600 so'mda nima qilasan so'rab, u ovqatiga ketadi degan. Mayli ovqatiga ketganim 500 ming kam bo'lyapti yo'q. Bu bitta mashin bitta mahallaga bormaydi, hurmatli prokuror, hurmatli sudya. Bitta mashin nechta mahallaga boradi? Bitta tumanda bitta mashin emas, bitta tumanda 5 ta 6 ta mashin bo'lishi mumkin. Endi o'ylang, kalkulyatorda yo'qamizda nechta mahallaga boryapti va nechta odamlar mana shunaqa 500 dan 500 mingdan ular tushunyapti. Agar siz hozir ko'rsatuvlar chizdingiz, savolni eshiting, ko'rsatuvlaringizni aytyapsiz. Mana sizga yordam berib turishdi, qarindosh urug'larimizmi, bu hayrli vaqtlar sizga prosesga xalaqit berib, kondensat deb aytyapti. O'sha kondensat bilan gaz quyib beruvchiga, ya'ni shoxobchaga, o'sha shoferga, chilangarga berishga qaysir ma'noda o'sha gaz balon egalarini, ya'ni xalq deb aytyapsiz, xalqimiz o'zi sababchi bo'lib qolyaptimi gazni o'sha kondensatdan bo'shatib to'liq bermasligiga? Xalq kondensatni to'ka olmaydi. Xalq bilmaydi. Sunniy ravishda qanaqa to'kishni bilmaydi. Uning uchun aql egalari bo'lish kerak. Qanday to'kishni yo'li bor. Bu narsani bor-ku, agar xalq agar to'kadigan bo'lsa, u yonadigan narsa. Buni oldindan esir vaqtida uni to'kib olib, satilga to'kib, 06 lar mashinalarga qo'yib haydab yurgan. Yaxshi, siz endi xalq endi katta xalq. Xalqni nomidan fikr bermang. Ayrimlari bilan ayrimlari bilmaydi desangiz to'g'riroq. Shunda ayrimlari bilmaydi. Yaxshi, davom etdik. Men sizga bu narsani qo'pol qilib tushuntiradigan bo'lsam, nima uchun siz menga hozir mashinadagilarni to'xtatding desangiz, hozir bozorga borsangiz, olma sotib olsangiz, olmangizga biron bir chirik bo'lsa yoki biron bir quyosh tayida aynigan bo'lsa, siz olmani borib dehqondan so'ramaysiz, shu sotuvchidan so'raysiz. O'shaning uchun biz mashinani egalari, o'sha chilangar kim bo'lsa shulardan so'raganmiz. Boshqa holat bo'lmasa bo'lmagan. Biz ularga tazyiq o'tkazib, pul bergin, o'qigin demaganmiz. Bu narsani hammasini videolarni olib, ular hammasi montaj bo'lgandan keyin internetga chiqarilgan. Agar 200 dollarlar bo'yicha gapirsak, agar 200 dollarni so'raydigan bo'lsam, men telefonimni qoldirib ketmay, uni telefonini olib ketmayman, uni raqamini. Keyin men unga telefon qilaverib, pul berasanmi, bermaysanmi, tazyiq o'tkazmayman. Yaxshi, u sizning fikringiz, taktikangiz, bunga sul javob berasiz. Taktikangiz, sizni bersangiz, qanday pul olish, qanday pul olmaslik sizning taktikangiz, u sizning har bir inson individual odamda, qabul qilinmagan. U sizning fikringiz, taktikangiz. Siz menga savolni javobni javob bermay, aniq savollarga javob bering. Men so'ramayman. Yoki Turdiyev, Xudoyqulov, Qursanovlar bo'yicha umumiy qilib gapirib bering. Umumiy qilmasak, bitta narsani aytaman, hech qaysidan pul so'raganim yo'q. Hech qaysidan pul so'ramagan. Isqot dalillari bo'lsa olib kelib bersin, shu bilan meni ayblasin. Men umuman ulardan pul so'ramaganman. O'tkir, bitta yana qo'shimcha qilsam, O'tkir bizni arizalarda yozayapti, umuman muqaddam tanimayman deydi. Keyin O'tkir yozayapti shu yerda, biz uyiga kechqurun bordik deyapti. Endi meni kompyuterim o'zi qo'limda yo'q, ular bizni uyimizga kelgan vaqtida kechasi edi. Men ularni oldiga chiqqanim yo'q. Chiqqanim yo'q. Videoga hammasi bo'lgan edi. Men u narsani videosini olib, matbuot kotibiga tashlab berdim.
matbuot kotibi birdaniga qo'rqib, aka iltimos videoni chiqarmang deb aytdi. Chiqarmang iltimos edi. O'tkir esa shu kun o'ziga bordik, chiqdik, chiqdi, gapirdik deb aytardi. U shu kun o'zi emas, ertasi kuni o'tkir bizni uyimizga rosa ko'p tatnadi. Kameraga tushmaydi, qo'shni uyining oldiga borib, o'sha yerdan telefon qilib mendan so'rardi. Men ko'chaga chiqqanim yo'q. Men o'sha ularga aytganman, xalqni talon-taroj qilyapsizlarmi? Joyiga qo'yinglar. Xalqni pulini yeb ketyapsizlarmi? Joyiga qo'yinglar deganman. Bor yo'q shu. Prokuror savollaringiz bormi? Bormi? Marhamat. Ko'chani to'xtatish bo'yicha Guliston mahallasi uchun uchrayotgansiz, to'g'ri? Guliston mahallasi. Ha. Ko'chani to'xtatish? Yo, men Hasan aka bilan gaplashganman. U kishi bilan umuman gaplashmaganman. Qaysi mahallada? Ermus tumanida qaysidir. Ermus tumanida. Mahallasini eslamaysizmi? Yo, ismini eslamayman. Qarang, o'sha gaz tarqatayotgan hududda, gaz tarqatayotgan hududda siz aytgancha ko'rilgan bo'lsa, o'sha mahalladan qaysi fuqarolar sizga gaz kondensatini bizga qo'shib olib kelyapti deb murojaat qilgan, o'sha fuqarolar ismi familiyasi kim? Siz o'sha fuqarolar ismi familiyasini siz aytganda boyagida hisob kitob qilib, mutaxassis bilan birgalikda o'rganganmiz yo'q, shuni ayting. Surishtiruv olib borish bu mening ishim emas. Birinchidan, ikkinchidan biz bu narsani prokuraturalarga, keyin yuqori turuvchi organlarga hammasiga mana shu narsani diqqatiga olinglar deb aytganmiz, chunki bu narsani xalqni o'zi ham bilmaydi. Sizning hisob-kitoblaringiz qayerdan kelib chiqyapti bo'lmasa? Lala, sizning hisob-kitoblaringiz qayerdan kelib chiqyapti bo'lmasa? O'zingizning fikringiz bilanmi? Hisob-kitob tarozining ustiga qo'yilyapti. Tarozida ko'rinib turibdi. Yo'q, aynan Guliston mahallasi bo'yicha gapiring. Guliston mahallasida qaysi fuqaro sizga murojaat qilgan? Qaysi fuqarolar aniqroq? Keyin o'sha gaz kondensati bo'yicha shu fuqarolarni Guliston mahallasida fuqarolar murojaat qilgani, ularni oldiga borib, o'sha narsani biz yoritib berganmiz. Biz yoritib berganmiz, xalqimiz hamuz bilmaydi shu gazni 22400ligini. Bu chilanga, noqonuniy chilanga 3000 dan olayotganlar. Agar siz surishtiruv qiladigan hurmat prokuror, men sizga deb gapirayotganim, prokuror agar shu narsaga surishtiruv qiladigan bo'lsa, chilanga boshimda oldida turib 3000 ga oladi, lekin uyiga borib ustanovka qilib bermaydi. Ustanovka umuman qilib bermaydi, lekin 3000 ni shuna charaqlatib olyapti xalqdan. Bu qaysi qonunga muvofiqligini bular tasdiqlab bersin. Xo'p, bo'pti, o'sha kim e'tiroz qilgan shu bo'yicha? Bular hozir bular bir ikki kishi haydovchi bilan yaxshi qaraydi. Siz kimsiz ish bo'yicha? Singlisi? O'tir, o'tirib oling, yo'lingizga chiqib ketishsin. Qarab turasiz, o'tkazish. Qog'oz beraman shuni. Yo'q, qog'oz. Mana advokatga berishingiz mumkin. Boyaga ro'yxatni beradi. Mana Guliston mahallasi. Onkologist.